Antiskachok xalq tilida. Antiskachok. Xo'sh. Malaka sertifikati. Xo'sh, ishlab chiqarilgan mamlakat Xitoy, Shanxay. Xo'sh. Seriya nomeri GP 60 57 49 2006. Xo'sh. Ishlab chiqarilgan sana 25 5-oy. Keyin korxona pechati. Narsa. Arslonlar uchun. Boshqa antikadan farqi ochiladi. Ichida apparatchasi bor. Keyin yana bir plusi, uni setkasi bor. Har qanday narsani arslonni saqlaydi-da, suvga nima kelsa, filtrdan o'tib qolgan narsalarni mana shu narsa ushlaydi. Mana shu zo'r narsa. Ichiga yana toshchachasi bor, ko'rinmaydi bu videoda. Xullas, zo'r narsa. Tavsiya qilaman ustalarga.